Toshkent viloyati hududida o'tkazilayotgan xavfsiz hudud maxsus profilaktik tadbiri o'zining ijobiy natijalarini ko'rsatmoqda. Viloyat hududida qoidabuzarliklar soni kamaymoqda. Navbatdagi reyd tadbirlari viloyatning Zangiota tumani hududida o'tkazildi. Yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan to'xtatilgan mana bu Lacetti avtomobili haydovchisi avtomobil old oynalarining tusini belgilangan me'yorlardan ortiqcha qoraytirganligi aniqlandi. Xavfsiz hudud tadbiri davomida Zangiota tumanida Lacetti rusumli avtomobil to'xtatib tekshirilganda oldi oynasiga suv o'zgartirilgan me'yordan ortiq plyonka qoplanganligi aniqlandi. Haydovchiga ma'muriy bayonnoma tuzilib, avtomobil vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Tekshiruvlar davom ettirilayotgan bir vaqtda inspektorlardan biri Nexia rusumli transport vositasiga to'xtash ishorasini beradi. Hujjatlar tekshiruvi vaqtida ushbu avtomobil qidiruvda ekanligi aniqlandi. Toshkent viloyati Zangiota tumani xavfsiz hudud red tadbiri davomida Nexia rusumli avtomashina to'xtatib tekshirilganda qidiruvdaligi ma'lum bo'ldi va tegishli chora ko'rib jarima maydonchasiga qo'yildi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, qoidalarga amal qilish eng avvalo o'zingizni, qolaversa boshqa insonlarning ham xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi. Yo'lda yurganda ana shuni unutmang. Reyd tadbirlari viloyat bo'ylab davom etmoqda.